Agar iste'dod qo'llab-quvvatlansa, bu tezda o'z samarasini bera boshlaydi. Shu maqsadda poytaxtimizdagi yoshlar ijod saroyida O'zbekiston yoshlar ittifoqi tashabbusi bilan iqtidorli yoshlar respublika forumi o'tkazildi. Tadbir qatnashchilari mamlakatimizdagi turli oliy ta'lim muassasalari talabalari bo'lib, ular o'z loyihalarini 4 yo'nalish bo'yicha tayyorlashdi. Tashkilotchilarning fikricha, har bir ijodiy ishning o'ziga xos jihati bor, shu bois amaliyotga tatbiq etilishi ham mumkin. Ochilish marosimida tasvirga olish guruhimiz ham ishtirok etdi. Jamiyatdagi o'zgarishlarga daxldorlik va uni harakatga keltiruvchi kuch albatta yoshlar. Eng yangi g'oyalar mualliflari, salohiyatli resurs egalarini ijtimoiy, ma'naviy va o'z o'rnida moddiy ham qo'llab-quvvatlash O'zbekiston yoshlar ittifoqi zimmasidagi muhim vazifalardan biri. Forum ham ushbu maqsadlarga qaratilgan. Forumda 200 ga yaqin ilmiy ishlanmalar, loyihalar, g'oyalar bilan talabalar ariza bilan murojaat qildi. Bularni mana 4 ta yo'nalishga bo'lgan holda o'zlariga alohida muloqot maydonlari yaratib berdik. Ya'ni mutaxassislardan, ekspertlardan iborat jamoa mana 4 ta yo'nalishda bularni ilmiy ishlarini, loyihalarini, innovatsiyasi, g'oyalarini baholab, mana saralab, keyin bularni kelajakda hayotga realizatsiya qilishda mana hamkor tashkilotlar bilan birgalikda o'z oldimizga reja qo'yib oldik. Shuning bilan birgalikda moddiy rag'batlantirishni ham ko'zda tutganmiz. Yoshlarning tashabbus va iqtidorlarini namoyish etish uchun qulay shart-sharoit lozim. Bu o'z navbatida ularda innovatsion loyihalarni barcha sohalarda joriy eta olish, mahalliy va xorijiy tadbirkorlar, ekspertlar bilan keng muloqot qilishga g'ayrat uyg'otadi. Qarabsizki, jamiyatda munosib o'rin topish uchun o'zlarida to'liq ishonch hissini tuyib, yulduzlarda narvonsiz urushga intiladilar. Anjuman shunday imkoniyat yaratishi bilan ahamiyatli. Birinchi muloqot maydonimiz aniq fanlar, texnikaviy yo'nalishga, ikkinchi muloqot maydonimiz bu qishloq xo'jaligi sohasidagi innovatsiyalar bo'yicha, uchinchi muloqot maydonimiz esa zamonaviy axborot kommunikatsiyalar yo'nalishi bo'yicha va to'rtinchi muloqot maydonimiz mana shu farmatsevtika sog'liqni saqlash sohasidagi innovatsiya loyihalariga bo'linadi. O'z nomi bilan muloqot maydonlarida turli yo'nalishlardagi loyihalar va ixtirolar namoyish etildi. Tadbir yakunida 4 yo'nalish bo'yicha g'olib va sovrindorlar aniqlandi va ularga O'zbekiston yoshlar ittifoqi hamda hamkor tashkilotlarning diplom va esdalik sovg'alari topshirildi.